g'ayrioddiy hatto la'natlangan kitoblar. O'rta asrlarda g'alati mazmundagi ko'plab kitoblar ishlangan. Olimlarning so'nggi kashfiyotlaridan biri bu Yevropa qabrlaridan birida topilgan kitobdir. Uning g'ayrioddiyligi shundaki, unda iblis yoki o'zga sayyoralikka o'xshash g'alati jonzotning 3D tasviri bor edi. Kitobning mazmuni ham sirligicha qolmoqda. Soyga 15-asrda lotin tilida nashr etilgan kitob. Soyganing yana bir nomi qotil kitobdir. Ehtimol u turli sehrli marosimlar va afsunlarni tasvirlagani uchun shunday nomlangandir. Lekin mazmuni hali aniqlanmagan. U olim Jon Di kutubxonasida topilgan. Jon okkultizmning ashaddiy muxlisi edi. U faylasuf toshni topishga harakat qilgan. Aftidan u bu ishni soyga yordami bilan amalga oshirishga umid qilgan. Soyga lotin tilida yozilgan. Hozirgacha uni hech kim o'qiy olmagan. Soyga g'alati ketma-ketlikda joylashgan 40 mingta belgidan iborat. Ular sehrli marosimlarning shifrlangan tavsifi. Jon kitobning faqat bir qisminigina o'qishga muvaffaq bo'ldi. Ammo Soyganing yakuni u uchun sir bo'lib qoldi. Afsonaga ko'ra, u sirni ochishga harakat qilishdan butunlay umidini uzganida, u yordam uchun yovuz kuchlarga murojaat qiladi. Va shunda uning ro'parasida bosh farishta Arxangel paydo bo'ladi. Arxangel unga bu kitob odam alayhissalom jannatdan haydalganidan keyin paydo bo'lganini aytadi va uni faqat farishta Mixail o'qiy olishini aytadi. Yana bir kitob Raho kodeksi. Noma'lum muallif tomonidan noma'lum tilda yozilgan. To'liq 448 sahifadan iborat sirli kitob. Har bir sahifada noma'lum belgilarning bir nechta qatorlari mavjud. Shuningdek, kitobda diniy, dunyoviy va harbiy sahnalarning 100ga yaqin illyustratsiyasi mavjud. Olimlar matnni o'ngdan chapga o'qishni taklif qilishadi. Ba'zilar bu kodeks o'zga sayyoraliklar tilida yozilgan deb hisoblashadi. Italiyalik dizayner va rassom Luigi Serafini 1981 yilda Codex Serafini nomli kitobini nashr etdi va bu kitob ba'zi mamlakatlarda do'kon peshtaxtalarida ham paydo bo'ladi. Uni sotib olish mumkin, lekin uni o'qiy olish mumkin emas. Ya'ni texnik jihatdan uni o'qish mumkin, lekin bir so'zni ham tushunmaysiz. Kitob noma'lum tilda, tushunarsiz alifboda yozilgan. Ba'zi joylarda esa u juda g'alati suratlar bilan birga keladi. Muallifning so'zlariga ko'ra, u o'qishni bilmaydigan bolaning boshidan kechirgan tuyg'ularni kattalar tushunishi uchun maxsus til ixtiro qilgan va shunday g'alati suratlar yaratgan. Abraham Ellinning muqaddas sehr kitobi la'natlangan deb hisoblanadi. Kitob 15-asrda yozilgan. 20-asr boshlarida ingliz tiliga tarjima qilingan. Kitobni Abraham Worski ismli bir kimsa yozgan. U jodugarlik bilan shug'ullangan. Misrda sayohat qilib yurganida u boshqa sehrgar Abraham Ellinni uchratgan. Shu tariqa ikki sehrgar o'rtasidagi muloqot sirli kitobning asosiga aylangan. Misrlik sehrgar Abrahamga dahshatli va aql bovar qilmaydigan narsalarni o'rgatgan. Masalan, o'liklarni tiriltirish, boylik olish, ko'rinmas bo'lish, momaqaldiroqlarni nazorat qilish, havo va suvda sayohat qilish, jinlarni chaqirish kabi.
Bu esa navbatdagi sirli asarning illustratsiyasidir. Bu oddiy o'rta asr eskizi kabi ko'rinadi. Aslida bu na afsonaviy va na diniy bo'lmagan tasvirdir. Bu yerda o'zgaruvchanligini yo'qotgan mistik modda tasvirlangan. Olimlar hali ham ularni nimaligini tushuna olmadilar. O'ramlar 10-chi asrda yashagan ingliz Jorj Ripli tomonidan yaratilgan. U faylasuf toshni izlashga berilib ketganlardan edi. Ba'zilarning fikricha Ripli faylasuf toshni yaratilish sirini bilgan dunyodagi yagona odam bo'lgan. Shifrni aniqlash uchun 43 million dollar va'da qilingan. Gap Bell kriptogrammasi haqida ketmoqda. Bu 1820 yilda Thomas Jefferson Bell tomonidan qoldirilgan sir. O'sha paytda u Virginiyadagi mehmonxonada yashar edi. Bell mehmonxonadan chiqqach egasiga qulflangan qutichani qoldirgan. Unda bir qancha muhim hujjatlar bor edi. Bell unga kelmasa, qutini faqat 10 yildan keyin ochishni aytadi. Qutida bir xil kriptogrammalar bor edi. 3ta kriptogrammani aniqlagach, kishi katta xazinaga ega bo'lishi mumkin edi. Birinchi kriptogrammada xazinaning joylashuvi shifrlangandi. 2-chi kriptogramma xazina ichida nima borligini ma'lum qilardi. 3-uncisi esa merosxo'rlarning ismlari va manzillarini. 19-chi asr o'rtalarida qog'ozlar mehmonxona egasi Jeremy Wardga berildi. U 2-chi kriptogrammani yechishga muvaffaq bo'ldi. U raqamlar ostida qandaydir kitob shifrlangan ekanini topadi. Ko'p izlanishlardan so'ng bu kitob AQSh mustaqillik deklaratsiyasi ekanligini aniqlaydi. Ward birinchi sahifadagi so'zlarni raqamladi. Keyin har bir raqamni tegishli raqamni olgan so'zning birinchi harfi bilan almashtiradi. Natijada u xabarni va kash tarkibini aniqladi. U bildiki, gap bir necha ming put oltin va kumush, shuningdek temir qutilarga yashirilgan va temir qopqoqlar bilan qoplangan qimmatbaho toshlar haqida ketayotgan edi. Kodning 3dan 1 qismi hal qilinganga o'xshardi. Endigi bosqichda u birinchi kriptogrammaga e'tiborini qaratadi, lekin muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Word kodni buzish mumkin emasligini tushungach, kriptogramma asosida risola tuzdi va ular haqidagi sirni dunyoga oshkor qiladi. U boshqa birov bu sirni yechishini xohlaydi, ammo shu paytgacha hech kim buni uddalay olmaydi. Bir qarashda mana bu yozuv faqat betonga o'yilgan harflarga o'xshaydi. Ko'p odamlar ularga ahamiyat bermaydilar ham. Biroq bu yana bir sirli shifr, Sabaro shifridir. Ko'rinishidan soddaligiga qaramay, bu shifr Bell kriptogrammalardan kam emas. Kodni 250 yildan beri topisha olmaydi. Ushbu yozuvni Britaniyaning Staffordshire shaharchasida ko'rish mumkin. Bu yerda 15-chi asrga oid yodgorlik mavjud. Unda Nikolas Pusinning Arkadiyalik choponlar kartinasidagi voqealar aks ettirilgan. Do'swam bu kodni shu tarzda o'qish mumkin. Lekin bu nimani anglatadi? Hech qanday ishora yo'q. Nima uchun ba'zi harflar ketma-ket keladi? Boshqalar esa yon tomonlarda va pastda joylashgan. Shunday xabar qoldirgan kim ekan? Ko'pchilik bu savollarga javob berishga harakat qilgan. Birining aytishicha, Bibliyadagi, ya'ni Injildagi muqaddas Grailning joyi mana shu harflar ketma-ketligida shifrlangan va shifrni Templierlarning o'zlari qoldirganlar. Boshqa bir fikrga ko'ra, shifr qandaydir tarzda Isoning sirli kechki bazmi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yoki ehtimol bu shunchaki go'zallik uchun plitaga urilgan naqshlar to'plamidir. Olimlarning fikricha, koinotdagi yulduzlar yer sohillaridagi qum zarralaridan ko'ra ko'proq va bu yulduzlarning har bir atrofida kamida bitta sayyora aylanadi. Koinotda qancha begona jonzotlar borligini tasavvur qilinglar va ba'zilari yerda bizning oramizda yashashadi. Betti va Barni Hill 1961 yilda o'zga sayyoraliklar tomonidan o'g'irlab ketilgan juftlikdir. Er-xotin qanday qilib o'g'irlab ketilganini va telepatiya yordamida ular bilan qanday muloqot qilishganini aniq tasvirlab berishgan. Betty esa hatto yulduzlar xaritasini ham chizib bera olgan.
umuman olganda o'zga sayyoraliklar oramizda bo'lishi mumkin degan nazariya mavjud. Biroq biz buni sezmaymiz. Masalan, Nikola Tesla. Egzotik nazariyaga ko'ra, u juda rivojlangan, ilk yashaydigan Venera sayyoradan kelgan. Bu dahoning ishlanmalari hozir ham innovatsion ko'rinadi. Biroq bu inson miyasining qobiliyati yuksak namunasi ham bo'lishi mumkin. Olimlarning fikricha, agar siz miyani kompyuterning qattiq diski bilan solishtirsangiz, unda 1 petabayt ma'lumot borligi ma'lum bo'ladi. Agar miyani shaxsiy xotira bilan taqqoslash mumkin bo'lsa, unda tananing qolgan qismini kompyuter yoki ma'lumotlar bazasiga o'xshatish kerak. Chunki u doimo yangilanib turadi. Barcha hujayralarning to'liq yangilanishi 7 yildan 10 yilgacha davom etadi. Shuning uchun odam har 10 yilda tashqi ko'rinishini o'zgartiradi. Oshqozon-ichak trakti alohida e'tiborga loyiqdir. Oshqozon-ichak trakti o'zining asab tizimiga ega bo'lib, u insonning his-tuyg'ularini belgilaydi. Shuning uchun odam qo'rqqanida oshqozonini burishadi. Ichaklarimiz bizning kayfiyatimiz va farovonligimizga katta ta'sir qiladi. Uyg'oqlik gormoni bo'lgan serotoninning 95% ichaklarda ishlab chiqariladi. Turli odamlarning ichaklari turli xil tarkibga ega bo'lishi ham qiziq. Masalan, yaponlarning ichaklarida noyob mikroblar mavjud. Ular tufayli yaponlar dengiz o'tlarini, shuningdek, dengiz mahsulotlarini og'riqsiz hazm qilishadi. Biz dengiz mahsulotlarini yeyishimiz mumkin, lekin uning suvini icha olmaymiz, ammo ko'l suvini bemalol ichamiz. Dunyodagi eng katta ko'l Baykaldir. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, agar yer yuzidagi barcha odamlar kuniga 3 litr suv faqat Baykal ko'lidan ichsalar, ko'l faqat 3000 yildan keyin qurishi mumkin. Bu yerda ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar bo'lmasligini anglatadi. Yana bir mashhur ko'l Superior va u AQShda joylashgan. Bu buyuk ko'llar tizimidagi eng katta va eng chuqur ko'ldir. Bu shunchalik ulkanki, agar u Shimoliy va Janubiy Amerikaga quyilsa, qit'alar 30 cm suv qatlami bilan qoplanadi. Ammo bularning barchasi nazariya. Amalda bunday suv toshqini kuchli yomg'irlardan keyin sodir bo'ladi. Aytgancha, bulutlar vaznsiz ko'rinadi. Ammo oddiy bulutning og'irligi 500 tonna, momaqaldiroq bulutniki esa 25 million tonnagacha bo'lishi mumkin. Qanday qilib bulutlar yerga qulab tushmaydi? Gap suv tomchilarida. Ular juda katta kenglikda tarqalgan bo'lib, bulutlar hosil qiladi. Tomchilarning o'ta kichik o'lchamlarda bo'lishi esa yerning tortishish kuchi ularga ta'sir qilmasligiga sababdir. Shuning uchun bulut havoda erkin harakatlanadi va yerga tushmaydi. Xuddi pizza kabi. Pizza ham juda ko'p mahsulotlarni o'z ichiga oladi, ammo ular uni og'irlashtirib yubormaydi. Tarixdagi birinchi pizza yetkazib berish 1889-yilda amalga oshirilgan. Ya'ni Italiya qirolichasi Margaret Savoyalik mahalliy aholi iste'mol qilgan yassin nonni tatib ko'rmoqchi bo'ladi. Negaki u ularni juda yoqtirib qolgan edi. U Neapoldagi eng mashhur pizza ishlab chiqaruvchiga o'ziga turli xil qo'shimchalar bilan tayyorlangan pizzalarni buyuradi. Qirolichaga pomidor, mozzarella va rayhon qo'shilgan pizza yetkazib berishadi. U juda xursand bo'lib, oshpazga minnatdorchilik xatini yozadi. Va bu pizza o'sha qirolicha Margaret sharafiga shu nom bilan nomlanadi. Endi esa sekin-asta qiziqarli faktlarga o'tamiz. Urush inson qurbonlarsiz o'tishiga hech qachon ishonmaysiz. Ayniqsa agar u 50 yil davom etsa. Lekin tarixda bunday urushlar bo'lgan ekan. Masalan, Daniya va Kanada o'rtasidagi Hans oroli uchun urushdi. Bu urush qariyb 50 yil davom etgan. Unda son-sanoqsiz litr spirtli ichimliklar yo'q qilingan, ammo yaradorlar bo'lmagan. Tomonlar orol talashib kulgili tarzda bahslashishgan. Bir necha oyda bir marta Kanada harbiylari Hans oroliga borib, u yerda bayroq o'rnatishardi. Dushmandan qolgan kuchli ichimliklar zaxirasini ichib bo'shatishardi. Bu orolning bosib olinishini belgilab berardi. So'ng o'zlari ham spirtli ichimliklarni tashlab, orqaga suzib ketishardi. Keyin daniyaliklar ham shunday qilishardi. Daniya dengizchilari an'anaga ko'ra orolda
shnapsini qoldirishgan. Kanadaliklar esa viskini. Shu sababli g'ayrioddiy mojaro alkogolli urush nomini olgan. Ammo 2022 yilda mamlakatlar nihoyat orolni ikkiga bo'lishadi. Bu urushda qurbonlar bo'lmagani juda yaxshi bo'ldi. Dunyoda ko'plab odamlar urushlar tufayli halok bo'lishadi. Ammo bu yer aholisini kamaytirmaydi. Sayyoramiz aholisi hozir 8 milliard kishidan oshmoqda. Insoniyatning butun tarixi davomida yerda 107 milliarddan ortiq odam tug'ilgan. 8 milliard odam 7 ming tillar o'lib ketishga moyil. Olimlarning fikricha har yili 30-35 ta til yo'qolar ekan. Bu jarayonda asosan kichik xalqlarning tillari yo'q bo'lib ketadi. Lekin birinchi o'rinda Xitoy tili turadi. Unda eng ko'p odam gaplashadi. Ikkinchi o'rinda ispan tili, uchinchi o'rinda esa ingliz tili turadi. Bu iyeroglifni ko'ryapsizmi? Xitoy va yapon tillarida 10 ming degan ma'noni beradi. Ammo u yurishni ham anglatadi. Olimlarning fikricha, sog'lom bo'lish uchun kuniga 7500 qadam yurish kifoya. Yana bir qiziq fakt. Inson umri davomida yer ekvatorning 5 barobariga teng masofani bosib o'tadi. Bu taxminan 200 ming kilometrga teng. Ana shunaqa gaplar do'stlar. Ziyoda va YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmaymiz. Ma'lumotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, sizdan like va ijobiy izohlarni kutib qolamiz.